Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi tomonidan o'tkazilgan bu galgi Zakovat intellektual o'yinlarida Andijon, Paxtaobod hamda Izboskan tumanlarining 3 sektor hududida istiqomat qiluvchi yoshlardan iborat jamoalari qatnashdilar. O'tkazilgan o'yin natijalariga ko'ra Andijon tumanining Parlament, Paxtaobod tumanining Remontada hamda Izboskan tumanining Zukkolar jamoalari g'olib bo'lishib, diplom hamda esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Ushbu g'olib jamoalar ham Zakovat intellektual o'yinining viloyat bosqichda ishtirok etish imkoniyatiga ega bo'ldilar. Bugun Paxtaobod tumanida o'tkazilgan yoshlar o'rtasida zakovat o'yini juda ham qiziqarli bo'ldi. Bizam bugun o'zimizni Remontada jamoamiz bilan o'yinda qatnashdik va g'olib bo'lish nasib qildi. Keyingi bosqichlarda viloyat, respublika bosqichlarida ham g'olib bo'lish niyat qilyapmiz. Mana bugun biz Andijon viloyati, Andijon tumanida bo'lib o'tgan Zakovat intellektual o'yinida faxrli 2-chi o'rinni egalladik. Bugungi o'yin ko'tarinki kayfiyatda o'tdi. Buning uchun tashkilotchilarga kattakon rahmat. Xavfsiz hayot uchun birlashaylik shiori ostida 3 sektor hududidagi otalik qolingan yoshlar o'rtasida o'tkazilayotgan Zakovat intellektual o'yinlarining shahar tuman bosqichlari davom etmoqda.